дmitriy medvedev migrantlardan nega cho'chiyapti chordoqdan o'zbekistonlikning erigan jasadi topildi o'zbeklar va ruslar o'rtasidagi mushtlashuv nima bilan tugadi o'zbekistonlik migrant terrorizmda ayblanib 10 yilga qamaldi baxtsiz hodisalarda qurbon bo'layotgan o'zbekistonliklar o'zbekistonliklarning rossiyaga ishga kelishi cheklanadimi efirda rossiyadagi o'zbekistonliklarga aloqador hafta xabarlari bilan bbc o'zbek xizmati rossiya xavfsizlik kengashi rahbari o'rinbosari dmitriy medvedev ishsiz qolgan migrantlar orasida jinoyatchilikning o'sishi mumkinligidan ogohlantirdi migratsiya sohasi borasidagi holatlar jiddiy tashvishlanishni yuzaga keltiradi bu yilning o'zida chet elliklar tomonidan 15 mingga yaqin jinoyat sodir etilgan bu o'tgan yilgidan ancha kam ammo mamlakatimizga ishlash uchun kelgan odamlarning inqiroz tufayli ishlarini yo'qotganini nazardan qochirmaslik kerak deya ogohlantirdi Dmitriy medvedev chordoqda o'zbekistonlikning irigan jasadi topildi 8 iyun kuni krasnogvardeysk tuman politsiyasiga 35 uy chordog'ida jasad topilgan haqidagi xabar kelib tushgan politsiyaning aniqlashicha marhum o'ttiz ikki yoshli o'zbekiston fuqarosi bo'lib chiqdi marhumning yo'qolgani haqidagi ariza bilan politsiyaga u bilan birga yashaydigan ayol murojaat qilgan chordoqdagi jasad esa o'ta irib ketgan holatda topilgan ayni paytda o'lim sabablari aniqlanmoqda o'zbeklar va ruslar o'rtasidagi mushtlashuv nima bilan tugaydi peterburgdagi ommaviy mushtlashuv chog'ida 6 kishi qo'lga olingan ularning 4 nafari o'zbekiston fuqarolari ekanligini ichki ishlar boshqarmasi matbuot xizmati xabar qilmoqda o'zbekistonliklarning yoshi 18 dan 27 gacha bo'lgan oraliqda ular rossiyaga ishlashga kelgan mehnat muhojirlari ekanligi aytiladi ikki jabrlanuvchi esa mahalliy aholi vakillari bo'lib mushtlashuvdan so'ng jiddiy tan jarohatlari bilan kasalxonaga yotqizilgan birining ahvoli og'irligi bildirilgan shuningdek mushtlashuvda qatnashgan yigitlarning shaxsi aniqlangani bildirilib ularning suratlari ichki ishlar boshqarmasining rasmiy saytida e'lon qilindi o'zbekistonlik migrant terrorizmda ayblanib 10 yilga qamaldi rossiyaga ishlashga kelgan hakim abduhalimov ikki yil davomida rossiyada faoliyati taqiqlangan hizbut tahrir terroristik tashkiloti uchun ijtimoiy tarmoqlarda targ'ib ishlari bilan shug'ullanganlikda ayblanib hibsga olingan edi o'ninchi iyun kuni okrujnoy harbiy sudi abduhalimovga nisbatan o'n yilga ozodlikdan mahrum etish jazosi tayinlanishi haqida hukm chiqardi norasmiy ma'lumotlarga ko'ra har yili rossiyadan markaziy osiyoga 7,5-8 ming mehnat muhojirlarining jasadlari yuboriladi ularning ko'pchiligi turli baxtsiz hodisalarda qurbon bo'lishgan irkutskda 63 uch yoshli o'zbekiston fuqarosini poyezd urib ketgan chuna tuman politsiyasi mashinistning temir yo'ldan o'tayotgan yo'lovchiga ogohlantiruvchi signal berganligini aniqlagan ammo lokomotivni to'xtatishning imkoni bo'lmagan yo'lovchining mast holda bo'lganligi taxmin qilinmoqda voqea joyiga tez yordam chaqirilgan o'zbekistonlik esa kasalxonada vafot etgan Rizan yaqinida 53 yoshli o'zbekistonlik traktor ostida qolgan uni o'z tanishi tasodifan bosib yuborgan muhojir voqea joyida halok bo'lgan tergovchi oksana yaninaning mahalliy nashrlarga aytishicha o'zbek muhojiri o'z tanishiga qishloq xo'jaligi ishlarida yordamlashayotgan bo'lgan traktor boshqarayotgan kishi esa mahalliy aholi vakili bo'lgan u qamaladimi yo'qmi ekspertiza natijalariga bog'liq yana bir baxtsiz hodisa 22 yoshli o'zbekistonlik yigitga aloqador 8 iyun <imitation> kuni neвskiy daryosi qirg'og'idan 02 ga 2 kishining suvga cho'kayotgani xabar qilingan voqea joyiga politsiya xodimlari va qutqaruvchilar yetib borgan va bir kishining jasadini olib chiqishga muvaffaq bo'lishgan marhumning shaxsi aniqlanganida 22 yoshli o'zbekiston fuqarosi ekanligi ma'lum bo'lgan Nevski tumanidagi qurilishlarning birida ishlayotgan o'zbekistonlik muhojir esa beshinchi qavat balandligidan tushib ketib o'sha zahoti jon bergan qirq to'rt yoshli muhojir yelizarova prospektidagi uyda payvandlash ishlarini bajarayotgan gə bo'lgan taxminlarga ko'ra ishchi yo tomdan yoki narvondan yiqilgan yuqoridagi barcha holatlar yuzasidan tekshiruv tergov surishtiruv ishlari olib borilayotgani haqida mahalliy nashrlar ma'lum qilgan o'zbekistonlik pul bergan kishi qamaldi ufa shahridagi qirq besh yoshli mahalliy aholi vakili federal xavfsizlik xizmati xodimiga pora berishga urinayotganda qo'lga olingan u o'zbekiston fuqarosi bo'lgan tanishining rossiyaga kirish taqiqini bekor qilish uchun 400 ming rubl pora taklif qilgan o'zbekistonlik muhojir ufalik tanishidan taqiqni yechishda yordam so'rab katta miqdorda pul berganligini bildirgan arjanakizi tumani prokuraturasi mazkur holat yuzasidan jinoiy ishni sudga oshirdi deb yozadi boshqirdiston prokuraturasi matbuot xizmati o'zbekistonliklarning rossiyaga ishga kelishi cheklanadimi so'rovnoma natijalari migrantlarga qarshi yagona axborot tizimi ma'lumotiga ko'ra joriy yilning dastlabki 3 oyida rossiyaga 400 mingdan ziyod o'zbekistonliklar ishlash maqsadida kirib kelgan aprel oyidan rossiyaga kirish to'xtatilganligi bois bu raqam o'zgarmay qolgan karantin cheklovlari bekor qilinishi ortidan xalqaro qatnovlar yana yo'lga qo'yilishi kutilmoqda so'nggi yillar an'anasiga ko'ra yana minglab o'zbekistonliklarning ishlash maqsadida rossiyaga kelishi aniq bo'lib boryapti arzon ishchi kuchiga ehtiyoji katta bo'lgan rossiyaliklar bu gal mehnat muhojirlarining mamlakatga tashrifini u qadar xushlashmayapti sotsiologlar o'tkazgan so'rovnomalar natijalari rossiyaliklarning migrantlarning kelishiga qarshiligini ko'rsatmoqda buning boisi pandemiya inqirozi sabab minglab rossiyaliklarning o'zi ishsizligi bilan izohlangan tahlilchilar hukumat buni qo'llagan taqdirda ham rossiyaliklar migrantlar ishlayotgan sohalarda ishlamasliklarini bildirishmoqda